Katta bir büyük zotlarni, avliyolar, katta-katta bir olim, ulamo, hozir buzoqlarni qabr toshlari ekan tarix. Qarangki, juda qisqa-qisqa qilib yozib qo'yilgan. Keyin hozirgi davrda ham qayroq toshga yozishlik bir qiyin ekanda, hozir bizga qayerga borsak, marmar toshga yozib berishadi, lekin bunga yozolmaydi. 8-9 asrlarda toshlar chiqyapti. O'sha paytlarda o'ylab topgan asboblari juda ham bir sifatli, mana shu chiroyli holatda yozib qoldirilgan. Keyin buni nazar solsangiz, til shaklidagi toshlarga yozilgan. Til kelajak avlodlarimizga tarixni yetkazib bersin degan niyatda qarangki shu til shaklidagi toshlar tanlab olib yozilgan ekan. O'sha uylari ostiga qolib ketgandi. O'sha arxeologik qazilmalar bilan haqiqiy joylar topildi. O'sha tarixiy manbalarga asoslangan holatda. Oila a'zolari, bola-chaqalari, qavm qarindoshlari bilan o'zining hibzi himoyasida asragan. Sog'-salomat, tinch-omon, butun bo'lishlarini nasib qilgan. Xonadonlarida qut baraka, fayzi futuh, iymon, e'tiqod, taqvo, ibodatni davom qilgin. Alloh o'zingni ibodatingda barchalarimizni sobit qadam qilgin. Siroti mustaqimda barqaror qilgin. Ishlarimizni o'ngidan keltirgin. Oson davom qilgin. Shariatingda sobit qadam qilgin. Bu azizlarimizni hammalarini kasbkorlariga o'zing parvardigora baraka bergin. Turmushlarini farovon qilgin. O'zingni ibodatingda sobit qadam qilgin. Oilalarini, bolalarini, kamolini bergin. Doimo xayr barakada yurishimizni nasib etgin. Va sallallohu ta'ala ala xayri xalqihi Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Bi rahmatika. Rahmat, salom alaykum. Thank you.
الله الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة هو الرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين اللهم اغفر لنا القرآن العظيم واجعل لنا حجة وإماما ونورا ورحمة اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وآناء النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين إلهي پروردگار شب تلاوت قرآن ثواب دان اتقوان جمع بحرم عطايا جن خصوصا شب عزيز وطندان وطيار مؤمن مسلمان بندر علينا شب مسجدنا قروب وطيارلار ويرد عبادت قرياتكارلاردان وطيار عزيزلار hammalarini o'zing ahramat aylagin. Alarni g'arifi rahmat, shoistai jannat qilgin. Qabrlarini munavvar aylab, oxiratlarini obod qilgin. O'zlarining iymonlari, ibodatlari, amali solihlarini hamroh aylab. Ularni o'rab qilayotgan biz yor do'st mo'min musulmon birodarlarini haqlarida, duolarini haqlarida qabul aylab, oxiratdagi maqomlarini yuksalishga sababchi qilgin. Alloh bu masjidni qurgan azizlarimizga o'zingga bayt qurganlari uchun hammalariga qiyomatda jannatdan qasrlarni qurib bergin. Bu ibodatxonani binosini qurishda qatnashgan azizlar, hujjat ishlari, tashkilotchilik ishlari bilan mashg'ul bo'lganlar, yordamchilari, pul, mol sarflagan azizlari, turli yordamlarni taqdim qilgan hamma bandalarini parvardigorim ajrlarini, savoblarini ko'paytirib bergin. Ularni bu dunyoda o'zingga uy qurgan bo'lsalar, ularga bu dunyoda Alloh o'zing qasrlarini qurib bergan, ajr savoblarini ko'paytirgan, bu dunyodagi ishlarini ham oson davom qilgan, turmushlarini farovon qilgan, o'zingni ibodatingni sobit qadam qilgan, bu ma'no bu binoni parvardigora moddiy jihatdan obod qilibdilar. Endi bundan keyin ma'naviy jihatdan ham obod qilib, bu masjidni to'ldirib namoz o'qishlarini, ilm ma'rifat olishlarini, o'zingga zikr qilishlarini, tilovat qilishlarini, turli ilmiy majlislar qilishlarini nasib etgin. Parvardigora, bu diyorga o'zing rahmatingni nozil aylagin, marhamatingni nozil aylagin, barakotingni nozil aylagin. Aholisini barcha-barchalarini sog'-salomat tinchomon qilgin. Turli balo ofatlardan, xavfu xatarlardan o'zing asragin. Umrlariga, rizqlariga, kasblariga baraka bergin. O'sib kelayotgan yosh avlodlarini o'zing himoyangda asragin. Sog'-salomat tinchomon butun unib o'sib borishlarini ta'minlagin. Islomning ulug' martabalarini baland qilgin. O'zingni yaxshi taniydigan, ibodatingda sobit qadam bo'ladigan bandalaringdan bo'lishini nasib etgin. Bu masjidni tutib turgan azizlarimiz, imom domlalari, mutavallilari, xodimlari, hay'at a'zolari, oddiy namozxonlari, hammalarini o'zing parvardigora himoyangda asra. Doimo xayr barakat yurishlarini, yana ko'plab masjidga, mo'min musulmonlarga, islomga xizmat qilib borishlarini nasib etgin. Robbana atina fid dunya hasana va fil oxirati hasana va qina azobannar. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين برحمتك يا أرحم الراحمين